O'zbek xalq milliy o'yinlari o'tmishi, boy tarixini, ajdodlardan avlodga meros sifatida o'tib kelayotgan ma'naviy boyligimizni, qadriyatlarimizni yoshlarga o'rgatish hamda bugungi kunda unutilib borayotgan o'yinlarni keng targ'ib etish yo'li bilan ularning sog'lig'ini mustahkamlash maqsadida joriy yilning 23-mart kuni Metallurg madaniyat saroyida Olmaliq kon metallurgiya komiteti xodimlari kasaba uyushmasi kengashining madaniyat va ma'rifat masalalari bo'yicha komissiyasi tomonidan "Xush kelibsan Navruzo olam" shiori ostida xalq milliy o'yinlari va labar aytish festivali o'tkazildi. Festivalda kombinat bo'limlarida faoliyat yuritayotgan ishchi xodimlar qatnashdi. Tadbirda ishtirokchilar xalq o'yinlarining foydali tomonlari haqida ma'lumot va bir o'yinni ko'rsatib berishlari lozim bo'ldi. Kombinat mehnatkashlari kim oladiyo shugunaniyo, sus xotin, yong'oq urdi, sichqon va mushuk, belbog'li kurash va yelkada kurash kabi milliy o'yinlarimizni namoyish etishdi. Shuningdek, musiqiy folklor janri bo'lgan laparlardan kuylashdi. Milliy raqslarga xurom aylashdi. Hakamlar hay'ati milliy o'yinlarimizning to'liq va to'g'ri yoritilishi, nutq boyligi, kiyinish odobi, sahna madaniyati kabi jihatlarga alohida e'tibor qaratdilar. Festival natijalariga ko'ra Markaziy ta'mirlash mexanika zavodi jamoasi g'olib sifatida e'tirof etildi. G'oliblar va ishtirokchilarga Olmaliq kon metallurgiya komiteti xodimlari kasaba uyushmasi kengashining qimmatbaho sovg'alari topshirildi. Albatta, milliy qadriyatlarimizga e'tibor qaratish, uni targ'ib etish orqali nafaqat madaniyatimizni asragan bo'lamiz, balki urf-odat, an'analarimizni, milliy xalq o'yinlarimizni asragan holda avloddan avlodga bekam ko'z yetib borishiga o'z hissamizni qo'shgan bo'lamiz.